Barcha muslima singillarimizni nomidan. Ey qizi bor otalar, o'ksimang. Inshaalloh jannat sizniki, Xudo xolasa hammamizniki. O'g'lim yo'q deb o'ksimang dada. Sizni juda yaxshi ko'raman. O'g'lim yo'q deb o'ksimang dada. Sizni juda yaxshi ko'raman. O'g'il bo'lib xizmat qila olmasam-da, dadam sizga jannat sovg'a qilaman. O'g'il bo'lib xizmat qila olmasam-da, dadam sizga jannat sovg'a.